Navbatdagi savol. Ustoz, bir ayolning eri qamoqda vafot etibdi. Bu vaqt ichida eri ayoli bilan birga bo'lmay, bir necha hayz o'tkazgan. Bu holatda o'tgan hayzlar e'tiborga olinadimi yoki yana 4 oy 10 kun idda saqlanadimi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ayol eri vafot etgandan boshlab 4 oy 10 kun idda saqlaydi. Undan oldin eri bilan birga bo'lgan, bo'lmaganligidan qat'iy nazar. O'sha vafot etgandan hisoblaydi. Taloq masalasida ham xuddi shunday. Mabodo, masalan, gohida er musofir yurtda bo'ladi. 2 yillab, 3 yillab hali er xotin bir bilan ko'rishmagan bo'lishi mumkin. Keyin kelishmovchilik bo'lib, masalan, o'sha musofir yurtda paytda taloq beradigan bo'lsa, endi bu yog'iga endi o'tiramanmi, yo'qmi, o'zi ancha vaqtdan beri masalan birga bo'lmaganmiz degan savollar ham keladi. Mana bu xoh taloq masalasida bo'lsin, erni vafot etish masalasida bo'lsin, taloq iddasi bo'lsin yoki erini vafot etganligi iddasi bo'lsin, shu erini vafot etishi bilan taloq tushishi bilan u yog'iga nima qilish kerak bo'ladi, keyin sanaladi. Undan oldin eri bilan birga bo'lgan bo'lmaganligidan qat'iy nazar aytyapmiz. O'sha hatto 10 yillab eri bilan birga bo'lmasa ham, qachon taloqni olsa, keyin alohida yana idda saqlash kerak. Chunki o'zi shu paytgacha mana erim bilan birga bo'lmayapman deyishligidan go'yoki asosiy maqsad, iddadan asosiy maqsad qorinda bola bor yo'qligini aniqlash. Endi o'zi necha oydan beri yoki necha yildan beri birga bo'lmagandan keyin aniq qorinda bola yo'qligi aniq, idda saqlab o'tiramanmi desa, bu qorinda bola bor yo'qligini bilish iddani hikmatlardan bittasi xolos. Uni boshqa hikmatlari ham bor, masalan erni haqqi va hokazo. Shuning uchun erni haqqini ado qilish bor, shunga o'xshagan bir qancha hikmatlari bor. Shuning uchun sababi topilgandan keyin idda o'tiriladi. Ya'ni er haqiqatan vafot etgandan keyin 4 oy 10 kun idda o'tiradi ayol. Eri taloq bergandan keyin o'sha hayz ko'radigan ayol bo'lsa 3 hayz, hayz ko'rmaydigan ayol bo'lsa 3 oy va hokazo. Shu eri taloq bergandan keyin yoki eri o'lgandan keyin hisoblanadi bu idda muddati. Allohu a'lam.